سخاوتلی بولین. شکلات دیگم کلی اپده. ها. بیت داله من یچو کمکیه. ها بیت دستن آله بی. رحمت. یچو کمکیه. من یه شکلات برنون بیشیش. خوب بولده اولم. من ابو شکلات و نان نپله. سین خورسن بو سین بولده. یچو کمکیه. یچو کمکیه. ها. من یه خوشبای پشلاقلی چیپستن بیرسنگیز. من ابو نسیدن. بولده سبر قلره. من شو مو؟ شنسی. ها. آلاقه. رحمت. ها برکله. امکی. ها. منی هم پلنه نوسته اکم دن آلین. اوه قزو چشمگر جدیم پشیخت ها یوچوک امکن من ابو 5000 وفلی را رحم آلگن چیپسنی پولونو اکم بیرده دیده 2000 کملی قلده را هیچ نرسی یگیم کلمیت دیگن دین کو شنو خاضر یه شرط ها راستن هم یگیم کلمیت کنده لیکن بردن اشته همو چلیب کتده اتنگ منده فقط مینگ قالبده ای یوق اگر پولم نمیرسم اوزم گشیرلی کلالمه قلمن یوچوک امکی بر دقیقه خاضر رارن چیپسو چون ایدان پولم اکیلی ای نسه احتیاط بولی اکی جان احتیاط بول نسه پول بوده بیگه بارشین شرطی مسته حکی نوام یه سیم بولرده ماشالله سخاوتلی بولسن که تا سواب گیری شرکن سن ها استاد ایدی که سخاوتلی بنده جهنمدن یتی وادی ازاق بولرکن توغره عبدال بس خم سخاوتلی بولشمز کرک اکن Ha, Abdul, Safiyan, yuringlar, yuchok amakining do'koniga ketdik. Ha, ketdik. Nima olsam ekan? Tanlayver qizim, tanlayver. Rari shirinlik olmoqchi. Koshki yonda puli bo'lsa. Rarani mehmon qilsammikin? Rara, astagfirullah. Seni qarayu. Bugun seni mehmon qilmoqchiman. Senga mana bu chipslar yoqadi, to'g'rimi? Ha? Rostdanmi, Abdul? Ha, olaver. Ajoyib. Bu Soliha qiz bo'lganim uchun berilgan sovg'a. Salom, ra. Bunaqangi jaziramada qulupnayli musqaymoq xo'rlik qilish ayni muddao bo'ladi, to'g'rimi, ra? To'ppa to'g'ri. Alhamdulillah. Mana bu vafli, biskvit va shokolad ham senga, ra. Mana bu qand va shirin sutli shokolad ham senga, ra. Alhamdulillah. Bularning hammasi mengami? Ha, ha, senga rara. Rahmat. Nusa, bu deyman. Bugun singlingni tug'ilgan kuni bo'lsa kerak-a? Yo'q, yuchok amaka. Unda nega hammangiz rarani mehmon qilyapsiz? Abdul va Sofiya, kim ko'proq saxovatli bo'lishga bellashyapti? Shunaqa yuchok amaka. Ustozimiz aytdiki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'z birodarlariga sahih bo'lganlarini yaxshi ko'rar ekanlar. Chunki buning juda katta ajr bor ekan. Katta ajr bor ekanda. Ha, mana puli yuchok amaka. Bolalar, men pullarni olmayman. Ha? Nega axir? Men ham rarani mehmon qilib, katta ajrga ega bo'lmoqchiman. Nima? Ha, demak, bugungi ajr savobdan janob yuchok amaka oladigan bo'ldin. Siz bizga nima qilib ketdingiz, yuchok amaka? Agar meni mehmon qilib, ajrga ega bo'lsangiz, demak, har gal tekinga chirinliklar olar ekanman-da. Ana xolos. Alhamdulillah. Bunda yana shomalab qolasan. Keyingi safar rarani men mehmon qilaman. Keyingi safar kimni gali bo'lyapti? Ey bolalar, ey. Jannatga oddiy amallar orqali ham erishish mumkin. Yuchok amaki. Iya, rara, kel ona qizim. Xo'sh, bugun nima sotib olmoqchisan, ha? Bugun ham ajr olishni istaysizmi? Nima? Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat.